Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga anjirning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Hadis sharifda agar jannatdan kelgan mevani aytishim kerak bo'lganida anjirni aytgan bo'lardim. Chunki jannat mevalarining guli yo'q. Bosur, ya'ni gemoroy va suyak bo'g'imlari kasali bo'lganlar bu mevalardan yeysin deyilgan. Anjir barcha mevalarning foydalarini o'zida mujassamlashtirgan. Qonning quyuqligini saqlaydi. Quyuq qonni suyultiradi. Balg'amni ketkazadi. Yaralarni yaxshilaydi. Ichaklarni ochadi va bo'shatadi. Barcha kasalliklarga shifodir. Har kuni ertalab uzun sirkasida 8-10 soat turgan 3 dona quruq anjir yegan kishi issiqlik bilan bog'liq kasallardan omon bo'lib, safrodan zarar ko'rmaydi. Har kuni toza zaytun yog'i ichida bir kecha turgan 3 dona anjir yegan kishi jigar kasalligiga uchramaydi. Anjir jigar, taloq, buyrak, qovoqdagi tiqilishlarni ochadi. Ichaklarni ishlatib, begona mikroblardan chiqarib yuboradi. Sog'lomlarini joylashtiradi. Saratonning oldini oladi. Yangi anjirni yuvmasdan posti bilan yeyish kerak. Yuvish kerak bo'lsa, yuvilgandan keyin 3-4 soat kutish kerak. Ustidagi foydali mikroblar ko'paysin. Haftada 1-3 kunni faqat anjir bilan o'tkazish juda foydalidir. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Hayron.uz kanali faqat sizlar uchun. Xayr, sog', salomat bo'ling.